Assalomu alaykum, futzal ishqibozlari. Birinchi tur umumiy olganda gollarga boy bo'ldi, kutilmagan hisoblar bo'ldi. A guruhiga keladigan bo'lsa, birinchi o'yinda O'zbekiston terma jamoasi kutilmaganda guruhda durang o'ynadi. Birinchi o'yinda Paragvay terma jamoasi g'alaba qozondi, guruhdagi favoritligini yanada o'yinda namoyon etdi. O'ylaymanki, bu guruhdan Paragvay terma jamoasi, O'zbekiston terma jamoasi keyingi bosqichga yo'l oladi. B guruhiga keladigan bo'lsa, Braziliya terma jamoasi so'zsiz favorit. Bu yerda birinchi o'rinni Braziliya terma jamoasi qo'lga kiritadi. Ikkinchi o'rinni Tailand terma jamoasi qo'lga kiritadi. Uchinchi o'ringa kurash menimcha bo'lmaydi, neki Xorvatiya terma jamoasi Kubani 10 sonlik bilan mag'lub etib 3-chi o'rinni qo'lga kiritadi. Birinchi turda Argentina terma jamoasi Ukraina terma jamoasini ustidan g'alaba qozonib, birinchi o'rinni naqd qildi deb o'ylayman. Neki bu guruhda favoritlar Argentina va Ukraina edi. Ukraina terma jamoasi keyingi 2 o'yinni o'ylayman, so'zsiz g'alaba qozonib 2-chi o'rinni oladi 6 ochko bilan va 3-chi o'rinni Afg'oniston terma jamoasi naqd qilib bo'ldi deb o'ylayman. Angola ustidan g'alaba qozonib. Ispaniya terma jamoasi Qozog'iston terma jamoasi bilan birinchi o'yinda durangga erishdi. Lekin qolgan o'yinlarda Qozog'iston terma jamoasi va Ispaniya terma jamoasi gollar nisbati bilan kim birinchi o'rinni qo'lga kiritishi hal qilishadi. E guruhida Portugaliya terma jamoasi favorit. Kutilmaganda Tojikiston terma jamoasi juda qattiq qarshilik ko'rsatdi Marokash terma jamoasiga. Birinchi turdagi eng yorqin o'yinlardan biri bo'ldi. Bu guruhda ham oxirgi turda Marokash terma jamoasi Portugaliya bilan birinchi o'rinni masalasini o'zaro hal qilishadi. Keyingi guruhga keladigan bo'lsa, Eron terma jamoasining guruhi so'nggi guruh. Eron terma jamoasi Venesuela bilan boshida ehtiyotkor o'yin namoyish etdi, lekin ikkinchi to'pdan keyin bor mahoratini ko'rsatdi, ochiq o'yin qildi va 7-1 hisobda g'alaba qozondi. Keyingi o'yin Fransiya terma jamoasi Gvatemala bilan debyut uchrashuvi bo'ldi. Fransiya terma jamoasi qiyin vaziyatga tushganiga qaramasdan g'alaba qozondi 6-3. Bu guruhda ham o'ylaymanki, Fransiya terma jamoasi Eron terma jamoasi bilan birinchi o'rinni o'zaro masalasini hal qilishadi. Umumiy olib o'tganda birinchi tur grantlar o'z saviyasini namoyish etdi va so'zsiz g'alabaga erishdi. Sensatsiyalarga keladigan bo'lsa, o'ylaymanki, Fransiya terma jamoasi jahon chempionatida sensatsiya qilish ehtimoli kattaroq. O'zbekiston terma jamoasining guruhiga keladigan bo'lsa, biz faqatgina g'alaba kutamiz. Yetarlicha tayyorgarlik ko'rdik. Yetarlicha bilimimiz bor. O'z uyimizda o'ynayapmiz. Barcha narsa biz tomonda. Albatta, grantlar chempionlikka menimcha Braziliya terma jamoasi yaqqol favorit. Ularga Portugaliya, Argentina va Ispaniya terma jamoasi menimcha kurashsa kerak.